Assalamu alaikum, guys. Welcome to my channel and thank you very much for clicking to this video. In this lesson, we will learn how to say thank you in English. Azizlar, anglaganingizdek, ushbu videoda biz sizlar bilan ingliz tilida minnatdorchiligimizni bildirish usullarini o'rganamiz. Bu juda ham oson-ku, deb chiqib ketishga shoshilmang, chunki siz bilmaydigan juda ham ko'plab narsalar borligiga aminman azizlarim. Videoni oxirigacha tomosha qilamiz. Video so'ngida like bosib, izohlarda aynan qaysi minnatdorchilik usulidagi ibora sizga yoqqanligini yozib qoldiramiz. Nafaqat ingliz tilida, balki har qanday tilda ham har qanday narsalar formal, ya'ni rasmiy va informal, norasmiy guruhlarga ajratiladi. Keling, rahmat, minnatdorman, ko'p yashang deyishni biz ingliz tilida formal, ya'ni rasmiylardan boshlab o'rganamiz. Ya'ni birinchi navbatda biz thank you, rahmat, oddiygina qilib rahmat deyishimiz mumkin. Yana ham muloyimroq bo'lish uchun esa biz thank you kindly, thanks ever so much, thanks ever so much for va ish harakatini berishimiz mumkin. Ya'ni nima uchundir yoki ot bersak ham bo'ladi, ya'ni ot turkumidagi so'z. Thanks so much, I can thank you enough, I appreciate it. Mana shu iborani men juda ham yaxshi ko'raman, ya'ni rahmat deyotganda I appreciate it, appreciate it deb ko'p ishlataman. Nimaga? Bundan taxminan 10 yilcha avval Amerika Qo'shma Shtatlarida, Massachusetts shtatida biz dugonalarim bilan qayergadir ketayotgandik va benzozapravka, benzin olish xobchasi dan o'tdik. Adashmasam, biz benzin yoqilg'i quyish shoxobchasida edik va u yerda biz yoqilg'i oldik va qaytib chiqayotganimizda bir mashina kelib to'xtadi va u yerdan juda bir keksa yoshdagi, sochlari chiroyli qilingan, tirnoqlari chiroyli parvarishlangan bir qari ayol bizdan yordam so'radi. Ya'ni mashinasi buzilib qoldi, ya'ni mashinasi yurmadi va u bizni mashinaga o'tirib ustaxonagacha borib olishni iltimos qildi va bizni olib borib qo'ydik. U thank you demadi, balki u I appreciate it dedi. Shunda men bu so'zni bilmadim, tabiiyki, va lug'atdan tekshirib qarasam, bu rahmat degani ekan. Ya'ni bu so'zni men birinchi marta eshitishim edi va shuning uchun, ya'ni men uchun notanish so'z edi va lug'atdan tekshirib qarasam, bu minnatdorchilik usulidagi so'z birikmasi ekan va shundan so'ng faqat shu so'zni ishlatadigan bo'ldim va umuman juda ham yaxshi ko'raman mana shu so'zni. Ko'rinishi ham, talaffuzi ham juda ham bir chiroyli so'z. I appreciate it, I really appreciate it. Yana rahmat deyish uchun biz I'm really grateful, I'm grateful, I'm really grateful for your help desak ham bo'ladi. Yoki that means a lot, that means a lot to me. This means the world, this means the world to me desak ham bo'ladi. Please accept my deepest thanks desak ham bo'ladi. My heartfelt thanks for nimadir davom etamiz, ya'ni o'sha nimaligi uchun. My heartfelt thanks to you all for watching my videos desak ham bo'ladi. That's very kind of you. Thanks a lot. Mana shu ko'rinishdagi minnatdorchilik so'zlarini, ya'ni rahmatlarni biz odatda rasmiy, formal yerlarda ishlatamiz, lekin masalan thank you
oddiy casual holatlarda ham ishlatiladi. Ya'ni bular asosan formal, lekin casual holatlarda ham ishlatilishini ko'rib turamiz azizlar. Xatlarda esa o'z minnatdorchiligimizni bildirish uchun biz many thanks bilan tugatib qo'yishimiz mumkin. Yoki oldindan rahmat demoqchi bo'lsak, thanks beforehand, thanks in advance iboralarni ishlatsak bo'ladi azizlar. Va ana endi esa hamma uchun qiziqarli yeriga keldik. Ya'ni informal rahmatlar, norasmiy rahmatlar. Daftaringizga yozib oling azizlar. Cheers! Do'stlarimizga biz cheers deyishimiz mumkin. Thank you. Rahmat. Thanks. Thanks so much. Thanks a lot. Thanks a million. Thanks a bunch. That's very kind of you. All right. Brilliant. Thanks. You legend. Thank you. You ledge. Cheers, mate. You rock. You star. You awesome. Thank you. Mana shu oxirdagi ikkita. You rock. You star. You ledge. You legend. Thanks. Cheers. Bu asosan, ya'ni prem British rahmat hisoblanadi. Informal rahmatlardan menga eng yoqadigani bu ta. Ta juda ham kulgili, juda ham qiziq eshitilishi mumkin. Ya'ni siz thank you'ni ta gacha qisqartirilgan shaklda aytishingiz ham mumkin azizlar. Do'stlaringizga rahmat. O'zi aslida umuman do'stlarga rahmat deyilmaydi, lekin rahmat desangiz, agar do'stlaringizga minnatdorchiligingizni bildirmoqchi bo'lsangiz, albatta ta deyishingiz mumkin. Mana bu navbatdagi rahmat ham menga juda ham yoqadi. Ya'ni masalan, kimdir bizga qandaydir yaxshilik qildi va albatta biz bu inson oldida qarzdor bo'lib qolamiz, to'g'rimi? Mana shunda biz I owe you one desak ham bo'ladi. Ya'ni bu yerda kimdir bizga yaxshilik qildi, ya'ni bitta yaxshilik qildi, mana shu yaxshilik meni hisobimda, ya'ni menda qoldi. Turklar banda deydi. Mana shu ko'rinishdagi I owe you one ingliz tilida ham ishlatishimiz mumkin azizlar. Yoki juda ham minnatdor bo'lsak, ya'ni minnatdorchiligimizni ifodalash uchun qandaydir bir so'zlarni topa olmayotgan bo'lsak, ya'ni qanday qilib rahmat deyishni bilmayotgan bo'lsak, I don't know how to thank you deyishimiz mumkin. Ya'ni qanday qilib o'z minnatdorchiligimni bildirishni bilmayman deyishimiz mumkin. Masalan, deylik, men sotuvchi bo'lsam, siz biror nima xarid qilsangiz yoki meni kompaniyam xizmatlaridan foydalansangiz, shunda thanks for your custom. We appreciate your custom. We appreciate your business degan iboralarni ham ishlatishimiz mumkin azizlar. Yozishmalarda, ya'ni SMS umuman o'sha ijtimoiy tarmoqlardagi yozishmalarda biz bu rahmat, ya'ni thanks, thank you so'zlarini mana bu ko'rinishda qisqartirib rahmat deyishimiz, ya'ni thanks deyishimiz mumkin. Juda ham minnatdor bo'lsak, ya'ni juda ham bir katta ish uchun juda ham bir katta rahmat, minnatdorchilik bildirmoqchi bo'lsak, biz aytishimiz mumkin I'm eternally grateful. I'm eternally grateful. Ya'ni sonsizgacha sizdan minnatdorman, ya'ni sonsiz qadar sonsiz minnatdorman sizga deyishingiz mumkin. Yana juda ham minnatdor bo'lsak va o'z minnatdorchiligimizni sizning yordamingizsiz bajara olmasdim, yaxshiyam siz menga yordam berdingiz, yaxshiyam borsiz, sizsiz bu narsani qila olmasdim demoqchi bo'lsak, biz I couldn't have done it without you deb o'z minnatdorchiligimizni bildirishimiz mumkin azizlar. Masalan, deylik, restoranda o'tirgan bo'lsak va ofitsiant kelib, biron bir yana qo'shimcha narsa xohlaysizmi deyotgan bo'lsa, yoki masalan, deylik, stol atrofida o'tirganimizda, dasturxon atrofida o'tirganimizda, kimdir nimadir taklif qilsa, ichimliklar yoki yeguliklar uchun biz I'm fine, thanks. Nothing for me, thanks deyishimiz mumkin azizlar. U bu kimga kesatib rahmat deyotgan bo'lsak, no thanks to o'sha odamning ismini aytishimiz mumkin. Masalan, deylik, kim ukangizga
nimanidir aytib qo'ygandingiz yoki masalan uni deb nimadir o'xshamadi, ya'ni palonchiga rahmat, mana shunaqa bo'lgani uchun demoqchi bo'lsangiz, no thanks to Jasur masalan deyishingiz mumkin. No thanks to Jasur. I couldn't bir nima. Ya'ni bu yerda kesatish ma'nosi bo'ladi azizlar. Keyin yana biz rahmat deyotganimizda xudoga shukur deymiz, to'g'rimi? Ular mana shuni thank God. Thank God. Thank heaven. Thank goodness. Ko'rinishlarida aytishadi azizlar. That's all for now, my dears, and my heartfelt thanks to you all for watching this video till the end. Mana shu videoni oxirigacha tomosha qilganingiz uchun sizdan juda ham katta minnatdorman azizlar. Ko'rishguncha omon bo'ling. Goodbye.